İçki işler tizimi xodimlari tinchligimizni saqlash borasida muhim bo'g'in sanaladi. Shu sabab ham sohaga yangi mutaxassislarni tayyorlash borasida bundan bir necha yil oldin yangi tizim ishga tushirilib, İçki işler vazirligi akademik litseylari tashkil etilgan edi. Ular qatorida Qoraqalpoq akademik litseyi o'z o'rniga ega. Kuni kecha mazkur ta'lim muassasasini bir guruh bitiruvchilari o'quv yilining so'nggi kuniga borishdi. Harbiy kiyim yarashgan yoshlarning mag'rur turishlari yurt tinchligi uchun jonini ham ayamasligidan dalolat. Ichki ishlar vazirligi Qoraqalpoq akademik litseyini 2 yillik ta'lim davridan keyin tugatayotgan bu yoshlarning har birining ko'zida shijoat aks etadi. Ularning natijalari ham shu vatanga mos. Mineki usta litseyga 2021 yili o'quvga tushgan bo'lsak, Qoraqalpoq akademik litseyining, ya'ni Ichki ishlar ministerligining Qoraqalpoq akademik litseyi 2 yıl okuğan bolsam, sol 2 yılın içinde ustazlarımdan alğan bilimlerime mıngı zaman, hem de ustazlarıma bilip bilmegelerimizi üretken uşun, kosumşa tajiribeler üretken uşun minnettarşılık bildiremen. Kelecekte jurtumuz bayrağın töbege köteretuğun derecede, hem de el jurtumuzga tol kizmet etetuğun jetik kadr bolup jetsemiz dep söz beremen. Bitiruvchilar bir quvonsa, ularning ota-onalari farzandlarining yutuqlaridan 2 karra xursand. Bugün mini bizden kızımız Erdoşa Ulbosun Qoraqalpoq akademik litseyini kızıl diplom bilen bitirdi. Oqışlarına omad tilayman. Xudoyim izini davom ettirib, oliy o'quv yurtlarına da grant asosida kirib ketsin. Shu yerda ta'lim tarbiya bergan barcha ustozlarga katta rahmatlar aytaman. Hamma sog' bo'lsin, abituriyentlarning hammasiga omad, o'qishga kirib ketsin. Tabriklayman hammani. Yil davomida litsey o'quvchilarining erishgan yutuqlari esa alohida faxr. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar ministerligining Qoraqalpoq akademik litseyin 202 bitiruvchimiz bil o'qib bitirib atibdi. Solardan 28 o'quvchi B2 xalqaroq sertifikatiga ega, 25 o'quvchimiz IT tarafı bo'yicha sertifikatlarga ega bo'lgan. Bundan boshqa da ayta bersek, misali bir o'quvchimiz Yaponiyaning xalqaroq universitetine, sondayoq bir o'quvchimiz hozirning o'zinda shu Toshkent amaliy texnologiyalar universitetine o'quvga kiruv vaqtida muvaffaq bo'ldi. Bitiruvchilarimiz arasında O'zbekiston chempioni, ham jahon chempioni, sondayoq Aziya chempionlari bor. Bul litseyimizning albatta yetishkenliklari, bul butkul respublikaning yetishkenligi deb bilaman. Vatan himoyasiga shay yigit-qizlarning mustaqil hayotga bosayotgan qadamlari qutlug' bo'lsin. Bu kun Aydan Allambergen va Safar Bekartoqbayev Qoraqalpog'istondan.